Atoto kompaniyasida boshqaruvchi direktor sifatida xizmat ko'rsatib kelamiz. O'sha temirni ishlab chiqarish, o'tdagi haligi qaynab turgan temirga ishlov berish va tonna davlat g'aznasidan yetmayotgan summa qoplab berilgandan keyin shunda sizlarning tashkilotinglar davlatdan qarz bo'lib qoladimi yoki yuqoriroqga chiqadigan bo'lsak, Rossiyani oladigan bo'lsak, turniket ochiladi, kirib ketasiz. Gazetada bundoq kinoni ko'rib olib tegini belgilab qo'yardiz qalamni. Voy, eslatib yubordilar ekan. Voy, yoshligimni eslatib yubordilar. Voy, o'sha esimdan chiqib ketibdi. Haqiqatan soatlari bo'lardi o'sha. Soat nechida boshlanish. Siz hozir bizga, ya'ni tomoshabinlarga shu bitta siringizni o'ylasangizda hayotingizdagi, bu siringizni hozir bizga aytsangizda va bu aytganingizda o'zi sizga zarar keltirmasa. Shunaqasi bormi? Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Bugun biz tadbirkor loyihamizning yangi sonini olyapmiz va bugungi loyihamizning qahramoni Davron aka Shoyaqubov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Taklif uchun rahmat. Qiziqarli suhbat bo'ladi deb o'ylayman. O'zingiz haqingizda ozgina gapirib bersangiz. Yoshim 34 da. Hozirda Atoto kompaniyasida boshqaruvchi direktor sifatida xizmat ko'rsatib kelyapmiz. 2020-yildan beri Atotodaman. Oxirgi 4 yil shu rahbarlik lavozimida xizmat qilyapmiz. Hozir qo'shimcha qilib savol bermoqchi edim. Mana obrazovание muhimda, mana ta'lim. Hozir bilishimizcha Tim universitetida magistraturada shu business administration'ni o'qiyapsiz. Yo tugatdingizmi? To'g'ri, hozirda ozgina qoldi. Mana hozir fevral bo'lsa, xudo xolasa keyingi oy diplomimizni oldingi prezentasi bo'ladi. Martda diplomimizni zashta qilishimiz kerak. Executive MBA'da o'qiyapmiz hozir. Juda ham qiziq experience bo'lyapti biz uchun. Juda ham qiziq experience bo'lyapti. Haqiqatan mana yig'ilgan tajribani har xil rakursdan ko'rib chiqish, ozgina refleksiya qilish, qayerdagidir bo'shliqlarni, kamchiliklarni to'ldirishga yaxshi anaqa bo'lyapti, omil bo'lyapti. Birinchi yo'nalishim injener-texnologman o'zi. Biz shu ko'proq injenerniy направлениyadan kelganmiz sohaga. Bu yil shunda birinchi nima deydi, первый ласточки deydimi, shu birinchi talabalari bo'lib, yangi направление Tim bilan birga Polskiy Kazminskiy universiteti bor. Birinchi dastur talabalari biz, mana hozir yakunlaymiz. Xudo xolasa shu bahorda diplomimizni himoya qilamiz. Zo'r. Mana biznesmenlarning o'ziga ham qiziq bo'ladi. Ko'p tadbirkorlar kuzatishadi bizning loyihamizni va ularga mana tavsiya berish darajasida hozir sizlarda 1 yil davom etyaptimi? U 1,5 yil, 18 oylik programma. 1,5 yil. Mana hozir deyarli tugatyapsiz. O'tdagi mana yangi know-how degan tushunchalar bo'ladi, boshqa bo'ladi. O'sha nimalarni o'zingiz uchun oldingiz mana qisqacha qilib aytadigan bo'lsangiz, bir nechtasini sanab bersangiz. Endi ko'proq ahamiyat beradigan narsamiz bizda akademik programmasi ham bor. Uning ichida akademik programmasini chetga suradigan bo'lsak, endi biz hozir sal fokusimiz boshqa tarafda. Juda ham yaxshi imенно shu odamlar bilan ishlash bo'yicha beriladigan ta'limot juda yaxshi. Ya'ni nima desa bo'ladi? Xodimlar bilan quriladigan tizimlashtirishlar, xodimlarni boshqaruvdagi tizimlashtirish, ko'proq shu liderskiy kачествоlarga qaratilgan skilllarni oshirib borsa bo'ladi. Bundan tashqari juda ham muhim bo'lgan narsalardan bittasi deb hisoblayman. Endi o'qituvchilar международный formatdagi bo'lgan lektorlar международный format bo'lgani sababli, ko'pi praktik bo'lgani sababli har xil davlatlarni, mana butun dunyoni
oladigan bo'lsak, ko'p davlatlarda har xil turdagi yo'nalishda ishlab ko'rgan odamlar bilan взаимодействие bo'lyapti. Buni eng katta plusi mentalitetlar to'qnashuvi, shu korporativ muhitlarni har xilligi, uni adaptivlashtirish, shunga o'xshagan narsalar bo'yicha juda ko'p ma'lumot olindi. Shu o'qiyotgan kurslarimiz mobaynida juda ham foydali deb hisoblayman. Nimaga? Chunki bir xil joylarda biz korporativ muhit yaratamiz deb, endi bizda aksariyat kompaniyalarda sal bor nima deydi, bor masalliqdan tashqariga chiqib ketib qolamiz. Mana u davlatda bunaqa, bu davlatda bunaqa deb yoki korporatsiyalarda mana bunaqa deb turib, bu sal anaqadan olib ketib qoladi. Asosiy fokus, bizneslarning asosiy fokusidan olib ketib qoladi, chunki nazarimda. Chunki baribir bor narsa, bor muhitlarni sekin-sekinlik bilan olib o'tishimiz kerak, yangi korporativ anaqalarga, muhitlarga. Nima deydi uni? Korporativ madaniyat deydimi? Korporativniy kultura. Shu anaqalarni sekin-sekin moslashtirishimiz kerak. Chunki bizga ko'pincha bu narsa haqida keladigan ma'lumotlar bu уже korporatsiya darajasiga kelib, u yerda nafaqat bitta rahbarga bog'liqlik, ketma-ket har xil rahbarlardan o'tib kelgan, naslediya bo'lib kelayotgan kompaniyalarnikini 5 yil, 10 yillik kompaniyalarda birpasda joriy qilgimiz kelib qoladi bizda o'zi. Shunaqa narsalar sal ko'zni ochadi. Qaysi yo'nalishda qanaqa tendensiyani qo'llab-quvvatlash, uni anaqalari bilan, nima deydi, доказательстволari bilan ko'rsatib berishadi. Tavsiya qilgan bo'lardim, как раз таки endi bularni o'zi programmani qabulida o'zi 4 yil, 5 yillik boshqaruvchi rahbarlarga ko'rsatiladi. Menga bu juda ham yaxshi tajriba bo'lyapti. Xudo xolasa, juda ham yaxshi networking paydo bo'ldi. Kerak ekan, farqi katta bo'lar ekan. Insta akademический o'qigan vaqtingiz bilan уже сформированный личность sifatida ancha yosh o'tgandan keyin o'qiganingiz. Shunda ham men ancha gruppamizda ancha yosh aniqlardan, studentlar qatoridan. Ko'pchilik yosh katta, bu zo'r. Chunki qanchalik yuqori katta malakali, opitli odamlar bilan bitta joyda bo'lsangiz, shunchalik ko'proq maslahatlashishga, ko'proq foydali bilim almashishga yordam beradi. Savollarni davom ettiramiz. Mana biz Timur universitetida o'qigan paytimizda Industry Visit degan loyiha bo'lardi. Biz har xil bizneslarga borib, ichidan ko'rib yurardik. Siz ham hozir kursdoshlaringiz bizneslarini ishiga borib ko'rib yuribsizlarmi? Yoki unaqa dasturda yo'qmi? Bizda timda qiziq narsa bo'ldi. Menimcha birinchi semestr mobaynida, butun birinchi semestr mobaynida, o'sha birinchi 6 oylik ichida bizda qiziq anaqa bo'lgan. Endi bu NJ bo'lmasa kerak, unaqa narsani absurd qilmagan edik o'qish paytida. Biz qura tashlaganmiz. Kimga kim tushgan bo'lsa, o'zini biznesi bilan tanishtirgan, o'zi ishlayotgan loyihalar bilan, o'zi ishlayotgan sharoit bilan uni videoga olingan. Shuning uchun biz borib o'tirishga hojat qolmagan. Biz tayyor hamma o'zini biznesi bilan tanishtirib chiqqan. Faktiski o'qish modullarining oxirida o'tirib ko'rardik. O'sha har bitta o'qish modulida hammamiz nima tashkilotda ishlashimiz, qanaqa ish qilishimiz, qanaqa funksiya bajarishimiz, tashkilot nimadan iboratligini shu ko'rinishda tanishib olganmiz. Hamma bir-birini sohasi bilan tanishib chiqqan. Zo'r. Tez o'tib ketgan, ekspress qilib o'tkazib yuborganmiz bu anaqani yo'nalishni. Zo'r. Mana biz shu anaqa borganimizni aytganimda, mana Industry Visit bo'yicha borganmiz dedim. Shu Toshkent metallurgiya zavodiga olib borishganda menda katta taassurot qolganda. U yerda o'sha temirni ishlab chiqarish, u yerdagi haligi qaynab turgan temirga ishlov berish va tonna keyin eksport qilib turgan davlatidan yana temirni import qilib, yana O'zbekistonga olib kirishi meni miyamda ozgina chalkashlik paydo qilib qo'ygan, savol berib, shu javob olganman. Hozir esimda yo'q, lekin nima javob berishgan. Lekin o'sha bitta davlatga eksport qilib, yana o'sha davlatdan yana temirni nima deydi, yana import qilib olishar ekan. Bu o'zini ichki siyosati bo'lsa kerak endi. Davlat ichki siyosati bo'lsa kerak.
Xo'p, keyingi savolimiz mana Atto korxonasida hozir 4 yildan beri rahbar bo'lib ishlayotgan bo'lsangiz, hozirgi kunda jamoangiz soni nechta? 80 taga yaqinlashib qoldik. Ancha jamoa o'syapti. Kattalashyapmiz. Hali yana zabt etishimiz kerak bo'lgan, oldinga qo'yilgan milestonlar bor, o'sha maqsadlarimiz bor. Unga обязательно yana qo'shimcha xodimlar nabirать qilib kelyapmiz постепенно. Etaplarga bo'lingan loyihalarning rivojlanishi bizda o'sha asosiy tashkilotimizning asosiy qiladigan ishi, asosiy yuragi jamoat transportida o'sha uzluksiz elektron to'lovlarni qabul qilish, ularni ham karta ko'rinishida, ham mobil ilovalar orqali qabulini ta'minlab berishdan iborat bo'ladigan bo'lsa, bu narsani na polях deymiz. O'sha territorialni o'sha avtobuslarni o'zida, metropoliten stansiyalarining o'zida kun davomida, bir xilda даже tun davomida ham juda ham katta jamoa xizmat ko'rsatadi. Ko'pchilik jamoat transportidan foydalanuvchilarimiz ko'zi ham tushgan bo'lishi mumkin. Texnik nazorat degan anaqalarda nimchalarda yurishadi. Hatto kepchkalarda yurishadi. Endi doimo harakatda bo'lgan terminallar, ya'ni validatorlar endi bu tabiiy hol. Buzilishlar, tizimdan uzilib qolishlar bo'lib turadigan holatlar bo'ladi. Shunaqa payt biz hamisha 24/7 desa ham bo'ladi. Ham metropolitenda, ham avtobusda juda ham katta jamoa shu tashkilotimizning yuragi sifatida urib turadi. Bu hamma joyga anaqani yetkazib berib turadi. To'liq mana shu ishlarimizni onlaynda bo'lishini ta'minlab turadigan yigitlarimiz bor. Mana mana shu sostavimiz отдельно o'zini pul ishi bor. O'sha yerda bizda avtobuslar soni ko'paygan sari, yangi stansiyalar ochilgan sari shu yerda bizda qo'shimcha kuch olinadi ishga. Mana hozir ko'rayotgan bo'lsangiz, kuzatayotgan bo'lsangiz, shaharga, Toshkent poytaxtga yana qo'shimcha avtobuslar olinishi bo'yicha chora-tadbirlar ishlab chiqilyapti. Mana o'tgan yil aytilgan 2 ta elektrobus yana olib kelindi. Bu yoqda hozir regionlarda ham bizda hozir juda ham katta ishlar olib borilyapti. Adashmasam, oxirgi 2 yillik programmada 1000 tadan oshiq avtobus olib kelinishi rejalashtirilgan edi. Agar yengilliklarga qo'yish tushib tursa, har bitta viloyat markaziga 20 ta, 50 ta, 60 ta bo'lib avtobuslar kelib turibdi. Shularning hammasida elektron to'lovlarni to'liq ta'minlab berish bizning zimmamizdagi asosiy ishimiz, vazifamiz. Zo'r. Mana xodimlarni ishga olayotganda, mana sizlarning kompaniyalarning qadriyati bor-ku. Shu qanaqa qadriyatlarga mos bo'lish kerak xodimning qadriyati? Endi bizda ko'p xodimlarimiz endi bilmadim, taqdir taqozosi bilanmi, bizda unaqa bir chiqib ochiq konkurslar qilmaganmiz, kelinglar ishga olamiz deb. Shu o'zimizda boshida bor sostavni kengaytirib borayotganda endi friends and family deydi-yu, shunga o'xshab yaqin tanishlari shunaqa qilib sekin kengayib kelganmiz-da. Asosiy hammaga qo'yadigan anaqamiz, talabimiz bu asosiy qadriyatlar deydigan bo'lsak, bu balandparvoz gaplar emas, devorga o'yib yoziladigan gaplar emas. Shu oddiy inson qadriyatlaridan kelib chiqadigan talablar bilan rozgo'ylik, qilayotgan ishiga kerakli darajada mehr berish, punktualnost, tartibli bo'lish, nima deydi, o'zini so'zini qadriga yetadigan odam bo'ladigan bo'lsa, biz ko'pincha shu narsalarimiz. Endi bu ba'zi bir odamning o'zini nima deydi, человечность deydimi, odamgarchiligidan kelib chiqadigan talablar-da. Undan tashqari uni diplomi bo'lishi, qaysi yo'nalishga joylashtirayotganimiz u standart anaqalar, marosimlar deydimi. Standartning anaqalarimiz, talablarimiz shulardan iborat. Unaqa olib biz bilan kosmosga chiqamiz, unaqa narsalar qilib o'tirmaymiz. Katta baland gaplar gapirib. Tamiz biza qilayotgan ishda, biza yeyotgan nonimiz shu odamlar bilan tashuvchilarning o'rtasidagi mo'stik bo'lib berishimiz, mana shu mo'stigimiz mustahkam bo'lishi, sizni ham bizani ham boqadi deb ko'pincha tushuntiradigan narsamiz shundan iborat.
ishimiz endi bu savdogarlik emas, ko'chaga chiqib bundan olib bunga sotib yubordigan emas. Aniq qo'yilgan talablarni bajarishimiz kerak. Shu talablarni sifatli bajarilishi bizani hammamizni o'sha uyimizga ko'tarib boradigan, to'rtta nonimizni oqlab beradigan xizmatimiz. Mana hozir shu Atto kompaniyasi shu shahardagi, nafaqat shahardagi, balki shu respublikadagi transport sohasi bilan bog'liq faoliyatinglar va shu faoliyat davomida mana ko'pincha aytishadi, misol uchun metroni oladigan bo'lsak, metro o'zini qoplamaydi deb aytishadi. Umuman transport sohasini oladigan bo'lsak, hozirgi kunda qoplayaptimi yo'qmi tushumlardan? Yo'q, bu g'oyibdan kelgan gaplar emas. Jamoat transporti har qanaqa ko'rinishda bo'lsin, metroda bo'lsin, yer ustidagi transport bo'lsin, vaholanki shu kichkina marsrutka deymiz-ku, kichkina ko'rinishdagi liniyali taksi bo'lsin, ularning hammasiga belgilangan yo'l kira narxlari oqlamaydi. Bu tabiiy hol, chunki agar hamma biznes именно aholi bilan bog'liq, aholiga xizmat ko'rsatish bilan bog'liq bo'lgan biznes hammasi agar o'zini oqlaydigan, foyda keltiradigan darajaga chiqib ketadigan bo'lsa, bu narx-navolarni juda ham baland bo'lishiga olib keladi. Har bitta shahardagi yo'l kira narxi hokimliklar tomonidan belgilab beriladi. Uni o'zini muayyan formulalari bor. Narxlarni kelib chiqishi o'shani ichiga yoqilg'i kiradi, remontni kiradi, avtobuslarning amortizatsiyasi kiradi, keyin yo'lovchi tashish qobiliyati kiradi. O'ziga yarasha juda ham ko'p направлениялari bor. Biz u narsadan uzoqdamiz. Ya'ni biz transportga xizmat ko'rsatish deganda faqat to'lovli tarafida xizmat ko'rsatamiz. Uni o'ziga yarasha yaxshigina mas'uliyati va hisob-kitoblari bor. Davlatimiz tomonidan shu 59-sonli prezident qarorlari bor. 2023-yil chiqqan. O'shaning asosida hozir zamonaviy avtobuslar keltirilishi brutto kontraktlarga o'tishga olib kelgan. Brutto kontraktlarda bosib o'tilgan yo'l uchun yig'ilgan tushumdan ortgan qismini, razницасini, misol uchun bosib o'tilgan yo'l kilometri 15 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, 1 kilometr davomida 6 ming so'm agar foyda topgan bo'lsa, avtobus 9 ming so'm uslovni davlat tomonidan qoplab beriladi. Hozirgi paytda sotib olinadi davlat tarafdan. Brutto kontraktlarni ishlash mohiyati shunaqa. Davlat uchun tashuvchi korxona ko'rsatgan xizmatiga yetmagan qism pulini davlat tomonidan olinadi. Mana misol uchun shu yo'lovchilar o'zligi bosib o'tilgan yo'l qilgan to'lovlarni ustida qo'shimcha qismi bor, shu qoplab beriladi. Butun dunyo bo'ylab o'zi shunaqa, bir xil davlatlarda bor shunaqa davlatlar, jamoat transporti mahalliy aholi uchun bepul. Lekin metropoliten tomonda ham, avtobuslar tomonda ham davlat ishtiroki bo'ladi baribir. Shuni hozir davlat g'aznasidan yetmayotgan summa qoplab berilgandan keyin shunda sizlarning tashkilotinglar davlatdan qarz bo'lib qoladimi yoki shundoq beriladimi? Yo'q, bu ATTO'ning xizmati nimadan iborat? Biza pulga aralashadigan joyimiz mavjud emas. Moliya vazirligi va Moliya va iqtisodiyot vazirligi belgilab bergan g'azna raqamlariga pulni to'g'ridan-to'g'ri o'tkazib beramiz. Shundan qolgan qismini o'sha o'zligini hisob-kitobligi bor. Biz u hisob-kitobda ishtirok etmaymiz. Biz faqat yig'ilgan tushumni yetkazib beramiz adresni. Keyingi savolim, mana Atto ilovalar men o'zim ham ishlataman. Menga yoqadi, qulay qilib ishlanganda. Endi boshida kamchiliklar bo'lgan, to'g'ri. Aytaman, o'zim ham birinchi ishlatganim mijozlardan desam bo'ladi. O'zim rosani call centerga telefon qilib, buni to'g'rilaylar, uni to'g'rilaylar, buni to'g'rilaylar qilgan. Hozirgi kunda yaxshi ishlayapti, ko'z tegmasi. Men savolim nimadan iborat? Mana hozir boshqa davlatlarda ham misol uchun analiz qilganmisiz o'zingiz? Qanaqa ilovalari bor Atto bilan bir xil? Juda ham qiziq savol. Atto bilan bir xil yo'nalishda ishlaydigan ilovalar, o'zi umuman bunaqa ko'rinishdagi operatorlar sanoqli desa ham bo'ladi. Nimaga? Chunki ozgina orqaga qaytadigan bo'lsak, Atto tashkilotini tashkil topishi bu formati o'zi boshqacha bo'lgan. Ya'ni 2019-yil Vazirlar Mahkamasi qarori mana shu yo'nalishni o'ziga отдельный operator
ochilsin deb qaror chiqarilganda, ya'ni elektron to'lovlar bilan butun jamoat transportini butun respublika miqyosida unifitsirованный ko'rinishda xizmat ko'rsatadigan, bundan tashqari yopiq emas ochiq tizimda ishlasin degan qaror chiqarilgan. Bu nima olib kelgan? Bizda mana qo'shni Qozog'istonni, qo'shni Tojikistonni yoki yuqoriroqga chiqadigan bo'lsak, Rossiyani oladigan bo'lsak, operatorlar shaharlar bilan munitsipalitetni o'zi bilan kontrakt qiladida, bitta shaharda bitta operator xizmat ko'rsatadi, boshqa shaharda boshqa operator xizmat ko'rsatadida. Shuni hisobiga bitta shaharga borganingizda faqat shu operator kartasini olasiz, boshqa shaharga borsangiz boshqa operator kartasini olib ishlatishga majbursiz. Endi hamma joyda ham hali to'laqonli bank kartalari yoki bank ilovalari orqali to'lov qabul qilish yo'lga qo'yilmagan, chunki bu o'zi avtomatizirованная sistema оплаты проезда deyiladi. ASOP operatorlari ancha oldinroq bizada keyinroq, to'g'riroq O'zbekistonda keyinroq tashkil topgan sababli bizada уже sal zamonaviyroq, sal ochiqroq tizimga o'tilishi maqsad qilib qo'yilgan. Shu operator tashkil topayotgan paytda bizani ko'rimiz, yadroyimiz mana shunaqa ko'rinishda xizmat ko'rsatadiki, account based ticketing deyiladi, EBT technology. Bizada aholini to'lov qiladigan puli kartaga yozilmaydi-da. Akkauntda saqlanadi, karta faqat kalit ko'rinishda ishlatiladi. Shuni hisobiga karta kelib bizani validator bilan взаимодействие bo'lgan paytida, tekkizilgan paytida kartadan faqat shu karta nomerli kashlyok ichidan pul yechamiz-da. Misol uchun mana shu kartaga bog'langan akkauntdan pul yechilishi kerak degan ma'lumot keladi. Bu narsa sal universalroq yechimga olib kelgan. Shuni hisobiga bizda hozir ko'tarilgan tizim boshqa shaharlarnikiga nisbatan boshqacha ishlaydi. Qaysi ko'rinishda gibkiyroq, gorizontalni yoyib ishlatsa bo'ladigan, biza keyin ko'p narsalarimizni API orqali xizmat ko'rsata oladi. Ya'ni mana hozir mana necha yildan beri guvoh bo'layotgan bo'lsangiz, elektron to'lovlar deganda bizda jamoat transportida hech qanaqa bir to'sqinlik qiladigan faktor qolmagan. Ya'ni o'zimizning mahalliy to'lov tizimlari bo'ladi, Uzcard Humo kabi, xalqaro to'lov tizimlari bo'ladi, Mastercard, China Union Pay, Visa kabi. Bularning hammasi shunday kelib to'lov qilib ketish imkoniyati mavjud. Undan tashqari mobil ilovalarda ham faqat o'zimiznikidan emas, mana boshqa partnyorlarimiz va hamkorlarimiz, shu fintech bozor ishtirokchilari, bank to'lov prilojeniyalari, to'lov uchun ishlatiladigan ilovalarida bemalol to'lov qilish xususiyatlari bor. Kimlardir olib o'ziga biz bilan shu взаимодействие qilib внедрять qilgan, bemalol to'lov qilib ketaveradi. Shuni hisobiga biz sal boshqacharoqmiz chet ellikka nisbatan. Chet elda o'zi odatda qanaqa xalqaro tajribadan kelib chiqadigan bo'lsangiz, odatda operator qaysidir bank bilan kontrakt qiladi. Operator bu yoqda xizmat ko'rsatishga mahalliy hokimiyat bilan kontrakti bo'ladi. Ko'pincha bu yopiq tizimda ishlaydi. Shotlarning hammasi shu bankda turadi. Operator sotayotgan kartalar yoki tarqatayotgan kartalar, pullar hammasi shu bank bilan взаимодействие qiladi, boshqa joyga chiqib ketmaydi. Bizda mana shu ko'rinishdan sal universalroq, lekin bunga yaqinroq narsa deydigan bo'lsangiz, bizning hammamizga tushunishimizga yaqin bo'ladigan narsa bu ko'proq menimcha Yandexga yaqinroq bo'lsa kerak. Biza taniydigan, biz ishlatadigan prilojeniyani ko'proq Yandexga, когда aniq foydalanuvchi atrofida ko'p yechimlar mavjudligi. Biz buni bizning sohada endi MaaS deyiladi, ya'ni Mobility as a Service, mobilность как услуга. Mana mobillik deydigan bo'lsak, biz o'zimizda shu ko'proq bitta prilojeniya orqali, mana hozir biz transportda o'tgan bo'lsak, mana hozir ahamiyat bergan bo'lsangiz, elektrosamokatlar ham mavjud, elektropoyezdlar ham mavjud, hatto ichida shaharlararo avtobuslarga chiptalar, poyezdlarga chiptalar hamda avia chiptalar mavjud. Avia chiptalar hozir web resursda turibdi, uni hali mobil ilovamizda yoqqanimiz yo'q. Undan tashqari nima kerak bo'ladi bizga, как shahar faol fuqaro sifatida дополнительный o'sha qanaqadir ticketing servislarda, mana o'sha kinoga chiptalar yoqilgan hozir,
shaharda mavjud kinoteatrlarga chiptalar sotsa bo'ladi kinolarga. Hozir mana terminallarni parkini sal kengaytirdik. Zooparkda hozir karta orqali to'lov qilib o'tish mumkin. To'g'ridan to'g'ri bilet olgani bormasdan turib. Anhorda, Lokomotiv parklarda ham hozir xuddi shu kengayish mavjud bo'ldi. Oktyabr-noyabr oylaridan boshlab уже o'tlik ham to'liq o'rnatib chiqildi. Bu nimaga olib keladi? Bizada shu nafaqat bizani mobil ilovamizda, biz buni o'sha partnyorlar bilan integratsiyalar qilgan holda qolgan aniqlarda ham mobil ilovalarda ham keyinchalik baribir paydo bo'ladi. Nimaga olib kelamiz? Biz yashayotgan narsa o'sha biz anaqamizda, yo'nalishimizda daily needs deydi. Har kuni foydalanadigan har kuni foydalanadigan xizmatlarimizni bitta joyga jamlash. Mobilnost deganda biz ko'proq mana shu narsaga olib kelamiz. Hali boshida to'g'ri aytdingiz, mobil ilovamizni biz uzoq vaqt ko'rinishini o'zgartirishga qo'limizda tegmayotganida, mana hozirgi formatga olib kelishga ozgina vaqt ketdi bu narsaga. Hozir buni qo'shimcha kengaytirmalar bilan kengaytirib boramiz. Shu nimani biz analiz qilib o'rganib chiqib, aholi uchun shu narsa foydali bo'ladi, foydalanuvchi uchun shu narsa foydali bo'ladi. Transport atrofida quriladigan kengaytirmalarimiz shu bizani ko'proq transport tushunchasidan emas, ko'proq shu qulaylik ko'proq transport uchun emas, mana shu shaharda foydalanadigan servislar to'plami deb ko'rishligini shakllantirmoqchimiz. Ya'ni urban payment system deydigan bo'lsak, misol uchun shahar ichidagi mavjud bo'lgan har qanaqa mikrobiletирование oladigan bo'lsak, shularni hammasida xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Keyinchalikda buni bir-biriga bog'lagan holda qo'shimcha qulayliklar, mana hozir ahamiyat berayotgan bo'lsangiz, yaqinda yil yakunlarini chop etishganida bizani informatsion blokimizda 120 milliard atrofida edi adashmasam, jamoat transportidan foydalanuvchilar 2025-yil mobaynida tejab qolishgan pullari o'ldiriladi. 120 milliard atrofida edi. Anaqalarimizda ijtimoiy tarmoqlarimizda buni ham chop etishgan edi. Informatsion blokimizda. Bu shaxsiy fikrim, bu zo'r natija. Qachonki u biznesga aloqasi bo'lmagan, jamoat transportiga aloqasi bo'lmagan kompaniyalar, ham fintech ishtirokchilari, ham banklar tomonidan shu qo'shimcha imtiyozlar yaratib berishi, qo'shimcha shu cashbacklar, skidkalar berishi bu zo'r polya bo'lgan, именно o'zini klientini loyalnostini oshirishga va bu orqasidan jamoat transportiga bo'lgan qiziqishi, jamoat transportidan foydalanishdagi anaqani jozibadorligini oshirishga bo'lgan juda ham katta vklad deb hisoblayman. Mana shu narsa ko'p davlatlarda haligacha mavjud emas, chunki neki proteksionizm bor, chunki bu sistemalar 2010-yillar atrofidan boshlab qo'yilishi boshlagan bo'lsa, biz vaholanki 10 yil, 15 yildan keyin mutlaqo boshqacha shu open loop texnologiyadan foydalangan holda ochiq tizim qilganmiz. Yopiq tizimlarda haligacha bank kartalarini kirgizmaslik kuzatib boriladi. Xalqaro opit shunaqa. Bor shunaqa endi davlatlar, shaharlarda umuman farqi yo'q, qanaqa ko'rinishda to'lanayotgani, chunki aholida to'lov madaniyati yaxshi shakllanib bo'lgan. Har qanaqa usuldan foydalanishdan qat'iy nazar tez adaptatsiya bo'ladi. Endi u yerda уже tizim qanaqadir katta rol o'ynamaydi, chunki madaniyat bor, umumiy aholining o'zini tizimlashuvi bor. Shuning uchun ularni endi primer qilib olmaymiz bunaqa ko'rinishda.
hozir aytganingiz mana madaniyat shakllangan davlatlar deganingiz menimcha katta ehtimol bilan ular O'zbekistondan kamroq aholili davlatlar bo'lsa kerak. Endi bu narsaga urg'u berib mana Mamitda unaqa yoki bu yoqda bunaqa demaymiz. Bizada jamoat transportini oladigan bo'lsak, baribir ham qanaqadir vaqt reformalar paydo bo'lmagunicha bu narsaga davlat rahbarini o'zlari nazarlari tushib fundamental tarzda o'zgartirishlar kiritilmagunicha jamoat transporti sal og'irroq ahvolda edi. Mana viloyat markazlariga chiqsangiz bir xil joylarda avtobuslar bo'lmasdi ham. Borlari ham kam sonli qatlovlar qilardi. O'shanga hozir misol uchun endi mana sharoitlar paydo bo'lib, yangilangan avtobuslar, o'sha anaqalar intervallarni qisqarishi, появилась возможность deydi-yu, endi mana paydo bo'lib, ancha rivojlanish ketgandan keyin biz bu tarafga qara olamiz-da, endi bu yog'i ham misol uchun tizimli bo'lishi kerak edi. Bizda aholi o'sishini tempini ko'ryapmiz hammamizda. Yiliga 1 milliondan odam qo'shilyapti. Dunyo bo'yicha hamma joyda rajdaimiz qisqarayotgan vaqtda bizda O'zbekistonda xudo xolasa ko'z tegmasin yaxshi o'sish ketyapti. Bu narsa hamma jabhani baribir egallab oladi. Sekin-sekinlik bilan o'sha biz bilgan, biz ko'rgan, havas qilgan yoki primer qilib olgan shaharlarimizga baribir biz ham yaqinlashamiz, tenglashamiz. Qattandir sal baribir farqi bo'ladi. Endi o'sha anaqasidan, mentalitetidan kelib chiqib, madaniyatdan kelib chiqib, mayli bundoq qaraydigan bo'lsak, daromad koordinasiyadan ham kelib chiqib, shu daromad hamyonidan ham kelib chiqib desak bo'ladi. O'ziga yarasha baribir paspalarni bo'ladi, lekin tempimizni butun dunyo havas qiladigan darajada deb o'ylayman. O'sish darajasi ham ekonomikada, ham особенно bizani sohada fintechimizning o'sishi uncha-munchasi kelib, mana misol uchun bizda ko'pincha bo'ladi, referens olgani kelishadi, partnyorlar keladida, sizlarda bunaqa ham bormi, sizlarda bunaqa ham bormi? Ko'pchilikning tushunchasida Sovet tuzumidan qolgan o'rta me'yorli shahar sifatida qarashadi, lekin kelib ko'rib hayratlanishadi ko'pchilik. Sizlarda bu narsa bor ekan, bizda bunaqa narsa yo'q deb. Nimaga? Chunki особенно Yevropa shaharlari ko'pida baribir ishlab turgan narsani teyib nima kerak bor deydi. 20-30 yildan beri turgan tizimlar o'zidan o'zi almashib qolmaydi. Nimaga? Infrastrukturalarni almashtirish katta moliya talab qiladi, katta reforma talab qiladi s точки зрения законодательства. O'shanga ko'p narsa bizda juda ham tez tempda ketyapti. Misol uchun yangilik kirg'izish kerakmi? Misol uchun taraqqiyotga qarab ketayotgan narsada to'sqinlik qiladigan omillar juda kam deb hisoblayman O'zbekistonda hozir. Zo'r. Mana Zapark misolini keltirdingiz. U yerda borganda shu Atto kartasini olish kerakmi yoki ilova bo'lishi kerakmi? Ilovaga hali joylashtirganimiz yo'q. Bank kartalari orqali to'lov qilish imkoniyati mavjud. Biz Attoni ham hali yoqmaganmiz, sababi Atto kartalari endi ba'zi нуждаdan kelib chiqadigan bo'lsak, katta mablag' ushaladigan karta emas. Misol uchun odamlarga shu yo'l kirisiga to'laydigan summasidan oshiq ushalmaydi. O'rtacha kartada 20 ming so'm, 30 ming so'm tashlab qo'yiladigan instrument sifatida foydalaniladi. Ko'proq bank kartalari uchun qilingan bu narsa. Bank kartalaridan kelib, xuddi shu ish misol uchun kassada ham xuddi shunaqa. Kassaga kelasiz, qanaqadir o'chirt bo'lsa o'tirib, kartangizni tutqizib to'lov qilasizda, biletni olib kelib, bilet orqali o'tasiz. Xuddi shu narsani 2-3 qadamini qisqartirgan holda to'liq kelib, premium karta bilan kirib ketsa bo'ladigan qilib qo'ydi. Hozir men sal tushunmayotgan joyi, men misol uchun ishxonamning kartasini olib bordim. Men pul to'ladim, Zaparkka kirdim, menga chek berdi. Sizlar qanaqa qilib buni 2-3 marta qisqartirdinglar? Просто kartangiz bilan premium borib urasiz, eshik ochiladi, kirib ketasiz. Turniket ochiladi, kirib ketasiz. Kassaga borib o'tirmayman-a? Aha. Kassaga bormasdan turib, to'g'ridan to'g'ri qo'shimcha inson omilisiz borib o'zingiz o'tib ketsangiz bo'ladi farzandlaringiz bilan. U yerda yana bitta joyi bor, misol uchun yosh bolalarga boshqacha narx, pensionerlarga boshqacha narx. Uni qanaqa qilib hisoblaydi bu kartalar? Turniketlar alohida turibdi, yosh bolaniki alohida, yosh katta odamniki alohida. Aha.
ikkita narx belgilangan. O'sha ikkita narxdan farzandingizniki отдельно, o'zingizniki отдельно urib kirib ketsangiz bo'ladi. Zo'r bo'pti. Men hozir aytgan narsangizga ham mana to'xtalmoqchi edim. Haqiqatdan mana ko'p davlatlardan ba'zi bir sohalarda biz orqada qolganmiz-da. Orqada qolganimizni, misol uchun u yoqda paydo bo'lgan bo'lsa, ular pul tikib, boshqa tikib, vaqtini investitsiya qilib, olimlari boshqa shug'ullangandan keyin, ular olib kirgandan keyin aytganingizdek, qilgandan keyin xatolik ko'rinadi-da. O'sha xatolar Rossiyani aytdingiz, Tojikistonni aytdingiz, Qozog'istonni aytdingiz, ularni уже to'g'irlashga ko'p pul ketadi. Hali bu yoqqa investitsiya qilinmagan O'zbekiston. Ular xatosini ko'rib turib, ulardan ham zo'r sistema olib kirganimiz O'zbekistonda bu haqiqatdan zo'r ish bo'lib turdi ekan. Absolutно. Mana shu bir xil narsa haqida gapiryapmiz. Как раз таки shu kechdan ko'ra kech deydi-yu, shunga o'xshab, misol uchun operator ham paydo bo'lishini sal qolgan davlatlarga nisbatan kechikishi, jamoat transportini nima deydi, возрожденияsiga to'g'ri kelishi, bular hammasi shu yaxshiligiga xizmat qilgan omillar deb o'ylayman. Hozirgi yaratilayotgan misol uchun metropolitenni ham oladigan bo'lsangiz, 100 bilan to'lov, kaft bilan to'lov, bundoq o'ylab qarasangiz, o'zi hali texnologik jihatdan hamma narsani yengil bo'lishga ulgurilmadi metropolitenda, lekin uncha-muncha shaharlarda hali to'liq joriy qilinmagan yoki pilotdan u yog'iga o'tmagan bo'lgan tizimda bizada butun metropolitenni qamrab olgan. Bu ham shu narsaga olib keladiki, bu 5 yil, 6 yil oldin kimlardir test qilishni boshlagan bo'lsa, o'shalarda o'rganilgan opitdan kelib chiqib, bizada ham misol uchun sal tezlashib ketgan shu narsa. Aytganingizdek, shuning uchun birinchi bo'lish zo'r, lekin birinchi bo'lish o'ziga yarasha mas'uliyatlari bor. Shu hozir aytganingizdek yiqilishlari bo'ladi. Kechroq qilganda ham pluslarni shu texnologik formatda ko'rsa bo'ladi. Shu keyinroq qilib oldinroqga chiqish imkoniyati bo'ladi. To'g'rimiki, mana rahbarlik bu oson ish emas-da. Men misol uchun hozir 30 yoshga chiqqan bo'lsam, o'sha maktab bo'lsa, maktabda sardor bo'lganman. Kollej bo'lsa, kollejda komanda kapitan bo'lganman. Universitetda o'qigan bo'lsam, universitetda ham guruh sardori bo'lganman. Ko'p joylarda sardor bo'lganman-da. Bu mas'uliyat yuklaydi odamga. Shu mas'uliyatni og'irligi bor-da. Og'irligi bor. Shu og'irligini mana ko'tarib yurish uchun qanaqa sirringiz sizda? Buni maslahat o'rnida gapira olmayman, chunki endi maslahat individual narsa-da. Kimgadir o'sha odamni bilgan yoki o'sha guruhni bilgan tarzda gapira olasiz. Misol uchun shakar yemaydigan odamga borib, dunyoda eng shirin narsa o'sha Turkiyaga borib, San Sebastian yeyish kerak deb aytolmaysiz, misol uchun-da. Как пример sifatida men aytmoqchi bo'lganim, bizning holatda rahbar bo'lgandan keyin ko'proq jamoaga yaqinroq rahbar bo'lish kerak deb hisoblayman. Jamoasiz foydasi yo'q. Mana bizda shu 4 yildan beri o'tgan bo'lsam, shu 4 yil mobaynida atrofimda o'sha birga ish boshlagan xodimlar, o'sha hamkasblarim, ular bilan kelgan o'zimizning C-level sostavimiz bor. Ular bilan o'sha texnik yo'nalish bo'yicha, ekspluatatsion yo'nalish bo'yicha, ekonomik yo'nalish bo'yicha, strategiya yo'nalish bo'yicha biz mana frontda misol uchun rahbarlik ishi menda bo'ladigan bo'lsa, mas'uliyat menda bo'ladigan bo'lsa, lekin взаимодействие darajasida o'ziga yarasha bizada masalalarni, muammolarni kelishib, birgalashib yechimini qilish yo'lga qo'yilgan shuncha yil mobaynida. Jamoaga yaqin bo'lgan rahbarda ishlash osonroq bo'ladi deb hisoblayman. Nimaga? Tepadagi shamol bilan pastdagi shamolni farqi bor bo'lganda, o'ziga yarasha ko'p omillarni odam ko'rmay qoladi. Agar uzoq bo'ladigan bo'lsa, qanchalik uzoqlashgan sari shunchalik o'tirgan joyingizga yopishib qolishga o'xshagan narsa bo'lib qoladi. Shunga rahbarlik mas'uliyatini bitta o'zi ko'tarib yurishni sizga hech kim majburlamaganda, misol uchun. Uni o'zingizga yarasha oldingizda yig'ilgan jamoa bilan bo'lishgan holda ham qilsa bo'ladi bu narsani. Mana bizani tajribadan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, yana juda ham muhim narsa, universal odam bo'lish, u 1000 tadan, 10 mingtadan 5 ta, 10 ta odamda bordir-da, unaqa qobiliyat. Hamma ham
bir xilda ham ovqati zo'r pishib, ham qanaqadir bir musiqa asbobida o'ynab, ham qanaqadir sportda yetuk bo'la olmaydi. Shunga o'xshab rahbarlik ham bu universallik degani emasda. Hammani o'ziga yarasha kamchiligi bo'ladi. Eng muhim narsalardan bittasi rahbar odam adashmaydi degani emas. Rahbar odam ham u ham odam. U ham adashadi. Adashganini tan olishni bilish, undan to'g'ri saboq chiqarish eng asosiy xususiyatlardan bittasi bo'lishi kerak deb o'ylayman rahbar odamda. Chunki men rahbarman, meni aytganim aytgan degan bilan uzilish paydo bo'ladi kompaniya xodimlari va rahbar o'rtasida. To'g'ri, bir xil masalalarda, misol uchun, risk tushunchasidan kelib chiqadigan bo'lsa, risk bo'yniga olgan odam в том или ином случае qaror qabul qilayotganda sal tushuntirmasligi mumkin qilayotgan qarorini. Nimaga? Chunki har doim hamma yechimni bilmaysizda. Mayli, mana shuni riski menda bo'ladi desangiz, o'sha qadamni bosasiz. To'laqonli javobgarlikni bo'yningizga olgan holda. Shunga men rahbarman, men unikalman, men universal bo'lishim kerak deb harakat qilish kerak emas deb o'ylayman. Bir xilda situatsiyani qo'yib yuborishni ham bilish kerak va eshitishni bilish kerak. Yon atrofdagi odam, misol uchun, agar bir xil rakursda, bir xil fokusda bo'lsangiz, jamoa bilan bitta yo'nalishga qarab, hamma razvitiyaga qarayotgan bo'lsa, unda birov berayotgan maslahatini eshitib bilishi juda ham muhim deb o'ylayman. Mana Asaxiy onlayn do'konini bilasiz. Shu kompaniyani asoschilaridan biri bu Feruzaga Alayev aytgan edilar. Men mikro menejment qilib muammo chiqsa, shu muammoga chuqur kirib ketaman deganlar-da. Makro menejment qilib tepada yurmasdan haqiqatdan aytganingizdek bor. Jamoaga yaqin bo'lish kerak dediz-ku. Shu mikro menejment borib, o'shani hal qilmagunimgacha qo'ymayman deganlar, lekin boshqa bitta katta tashkilotda bir rahbari bilan bir suhbatda bo'lganimizda, mikro menejmentga men aralashmayman dedilar. Hammaning o'zining uslubi bor. Bundan kelib chiqadik, hammaning o'zining uslubi bor. Va shu joyida men hozir sal mavzuni burmoqchi edim. Mana hammaning o'zining sevimli kitoblari bo'ladi o'qiydigan va sizni ham shu 3 ta sevimli kitobingiz. Bir xillik tarafdoriman. Nima deydi? Hozir men mana kitobni yaxshi ko'raman, bu kitobni yaxshi ko'raman deb aytgim kelmaydi. Sababi, to'g'risi, oxirgi paytda o'qiyotgan kitoblarim ko'proq professional yo'nalishda bo'layotgan bo'lsa, o'qib ichiga kira olmayapman. Rasfakushrovka juda kuchli. Nomlari, men mana kitobni yaxshi ko'raman deb o'zimga bir bookmark qilmayman. O'qiymiz, kitob o'qimaymiz emas, kerakli joylarini faqat olib, uni ham hozir mana hammamizga yetib kelgan tendensiya bo'lib qoldi. Shunday analizga berilyapti, neyronkaga menga mana bu joydan virjimkasini olib ber deyiladi, virjimkasini o'zi olyapti. To'g'risi, vaqt ajratishga rosa qiyin bo'lyapti. Mana shu oxirgi 10 yillik desam bo'ladi. O'zi hozir o'qishga to'g'ri kelayotgan literaturani shaydosi emasman. Shu biznes yo'nalishida yoki mana liderstvo bo'yicha sama kompaniya yaxshi ko'rgan anaqa emas, yo'nalishim emas. Men ko'proq shu badiiy adabiyotni, fantastik yo'nalishdagi adabiyotni juda ham yaxshi ko'raman. Oxirgi esimda qolgan kattaroq произведениyalar deb aytadigan bo'lsa, uchta anaqani ajratishim mumkin. Bilmadim, endi kimgadir qiziq bo'ladi bunaqa yo'nalishda. Chak Palanikka Prizriki degan anaqasi bor, kitobi bor. Такой maniakalniy yo'nalishda. O'sha yoqqanida keyin anaqa belgiyskiy pisательница bor edi, adashmasam. Amelie Nothomb degan Gigiyena убийцы degan kitob yozgan. Sal noodatiroq, lekin qiziq tuyulganida shu fantastik yo'nalishda Kongress futurologov degan, futurologический kongress degan mashhur Stanislav Lemmi anaqasi bor, kitobi bor. Oxirgi o'qiganlarimni antiutopiyalardan shu yoqqanida. No и butun umr endi biz sal mana yosh 30da dos. Biz borgan joyimiz o'sha o'zimizning uyda ham
buvijonlarni uylarida ham har doim kutubxona bo'lardi. Eslasangiz oldin почти hammaning uyida faqat muqovasi har xil bir xil kitoblar bo'lardi. Yoshlikda ko'p o'qirdik. Mark Twainning kitoblarini o'qirdik, James Fenimore Cooper rassказlarini o'qirdik. Shu amerikanskiy indeyslar bo'yicha. И ну российский literatura bo'lardi. Shu Pushkin rassказlarini o'qirdik o'sha payt yoshlikda. No, mana shu 3 ta ajratganim oxirgi esimda qolgan kitob bo'lsa kerak. Keyin shu bir anaqani Dan Brownning kinosini ko'rishdan oldin anaqani Kod Da Vinchini shu payt yoshlikda gazetada chiqardi, gazetada o'qigan edim. Bo'lib chiqardi. Keyin Tochka obmana degan kitob. Mana shu 3 ta 4 ta kitob esimda qolgan, o'qigan badiiy kitoblarim mana shu oxirgi o'qiganlarim bilan, lekin 10 yil ichida yaqin orada bitta kitob boshlab oxiriga yetkazish imkoniyati afsuski bo'lmadi. Biroz fokusировка rosa kuchli bo'ldi hozir. O'qiysiz, varoliysiz, nima haqida o'qiyotganingiz xayol boshqa joyga ketib qoladi. Bilmayman, mendan faqat bu ko'pchilikdami? No, shunaqa tendensiya bor. Hayot haqiqatan tezlashib ketdi. Men hozirgi savollarimizga o'xshash savollar ketma-ketligini yana davom ettiraman. Endi 3 ta kinoni sanab bersangiz, okey? Kino bo'yicha juda qizg'anchiqman. Qaysi ma'noda "Mani kino zo'r, mani kino yomon" deb aytolmayman. Nimaga? Yoqmagan kino ko'rmayman. Men ko'p kino ko'rganman. O'sha опять-таки yoshligimizga qaytadigan bo'lsangiz, har payshanba kuni gazeta chiqardi. Gazetada bundoq kinoni ko'rib olib degani belgilab qo'yardingiz qalamda. Voy, eslatib yubordilar ekan. Voy, yoshligimni eslatib yubordilar. Voy, o'sha esimdan chiqib ketibdi. Haqiqatan soatlari bo'lardi o'sha. Soat nechida boshlanish, qaysi kanalda bo'lishi. O'sha paytga glavniysi futbol to'g'ri kelib qolish kerak emasdi, chunki sizga futbol qiziq emas. Yutadimi, yutqizadimi. Hozirgi paytda kinoni qanaqa ko'rinishda ko'raman? Top 250 ni olib tashlagan holda IMDb'ni. Topdagi почти manimcha 70% kinoni ko'rib bo'lganman. Top 250 ni. Hozir janrga yiliga bo'lib ko'radigan bo'lganman. Men misol uchun mana bu yil chiqqan kinolarni oladigan bo'lsak, 25-yil chiqqan kinolarni oladigan bo'lsak, o'sha janrga bo'lib olib ko'raman. Qaysidir janrlarni umuman ko'rmayman. Kino, serial bo'yicha anaqam shunaqa. No, mayli kino deydigan bo'lsa, juda ham bir 3 ga 4 ga bo'lib o'tirmayman. Haqiqatan yoqmagan narsani ko'rmayman, eslamayman ham. Mani fikrlash anaqam shunaqa. Men ham ko'rgan narsamni ko'rganligimni bilaman, lekin detallari, nima haqida bo'lganligi, nomi ham esimdan chiqib ketadi. Sevib qayta ko'rsa bo'ladigan mazmun mohiyatidan, janridan yoki ssenariysidan kelsa, mazmun mohiyatidan, qabul qilish hissiyoti mohiyatidan menimcha shu Interstellar bo'lsa kerak. Nimaga? Shu ota bilan farzand o'rtasidagi отношения-da, men uchun meni hissiyotimda shunaqa, u birinchi o'rinda ota bilan farzand o'rtasidagi отношения. Shu qaytib kelding deydi-yu adasiga, qizini oldiga qaytib kelganda. Men senga обещать qilganman-ku deydi-yu. O'sha juda ham hissiyotimga yaqin kino deb shu Interstellar bilaman. Nimagadir bilmayman, frantsuzskiy professional degan kino yoqadi. Jean-Paul Belmondo kinosi. Bilan muzikani sochdangizmi? Sal eskiroq bo'lsa ham shu 60-70-yillar western kinolar yoqadi. Avtor esimda yo'q, Zolotaya pulya для генерала degan kino bor. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, tavsiya qilaman. Yani western жанрida. Ну и хороший, плохой, злой hamma biladi. Uni 3 ga bo'lingani bor. O'sha пригоршню долларов больше deb trilogiya bitta chiqib, u trilogiya yoqadi. Koreys kinematografi juda yoqadi. Misol uchun koreys kinematografini men Gollivuddan teparoq tursa kerak deb hisoblayman. Senzura va happy end kam bo'lishini hisobiga. Latinoamerikanskiy, ispanskiy kinematograf rosa yoqadi. Ko'p kinolari прям вот мощный chiqadi. Yillar o'tib Gollivud spokойно anaqa qiladi, keyin remake qiladi. Yoqadi shu narishdan. No и agar ko'ngilochar janrda deydigan bo'lsa, juda ham Indiana Jones приключенияларni yaxshi ko'raman. Bolalikdan yoqadi. O'sha sarguzash. Da janri bo'yicha juda yoqadi. Indiana Jones приключениялari. O'sha birinchi 3tasi, endi qolganlari sal suyuq bo'lib ketgan-ku, lekin birinchi 3tasini rosa yaxshi ko'raman.
kinematograf bo'yicha shunaqa. Rahmat. Yana shu kinoga yaqin savol, shu ro'yxatdagi savollarimizdan shu serialga endi to'xtalsak, chunki serial ko'proq umrni band qiladi-da, umringiz ko'proq umr sarflashingiz kerak. Serialni ham ko'rasizmi o'zi yo ko'rsangiz qanaqa serial? Serial ko'rib turamiz. Serial hozir kinodan ko'ra ko'proq serial to'g'ri keldi. Особенно o'zim misol uchun kinematograf sal chetga chiqazib qo'yyapti ham televideniye sifatida. Endi men bu Coviddan keyingi periodda oladigan bo'lsa, streaming servislar ancha oldinga chiqib oldi. Mana shu ozgina patron o'zgardida. Serial 50-60 talar ko'rib tashlayman. 5-10 ta serial ko'rib turaman. Ular ham имеет привычку продолжаться несколько lет. O'shanga bitta serial boshlasangiz yillab ko'rasiz. Bir xillarni boshida zo'r ketadi, keyin ko'rib qo'yish uchun ko'rib qo'yasiz просто. Oxiri nima bilan tugaganini bilishim kerak edi. Naверное, serialni bajaradigan bo'lsangiz, janridan и sifatidan kelib chiqadigan bo'lsa, menimcha oxirgi 5-10 yil ichida deydigan bo'lsak, shu лучше звоните Солу zo'r chiqqan bo'lsa kerak deb hisoblayman. Advokat. Advokat haqida. Ha. U Nargisdan ham yaxshiroq chiqqan. Oxirgi ko'rganlarimdan endi bularni hammasini основополагающий tarafi fundamenti desa ham bo'ladi. Maktabda o'qirgan paytimizda Los chiqqanida tamom bo'lganida odam uni syujetniy повороtidan esingizda bo'lsa "Остаться в живых" degan serial bo'lardi. Uni eslolmayman, balki ko'rgandirman. Los degan nomimi "Остаться в живых" dedingiz? Endi o'sha payt ko'rardik. Eski kino, u maktabda o'qidik. Maktab paytida o'qirdik hali. Endi u ham misol uchun oxiriga kelib syujetniy повороtlari tushunarsiz bo'lib ketgan, lekin bir amallab tugatib olishgan serialni ham. Nimalarni yana aytsa bo'ladi. Sherlock rosa yoqardi. Har yili yangi yilda chiqardi-yu, 3 ta serial. Cumberbatchli angliskiy versiyasi Sherlock Holmes. O'sha rosa yoqardi. Detektiv janridagi. Da, просто Sherlock degan serial bo'lardi. Shular bo'lsa kerak. Endi bu kino, serial bu mana yaxshi bu yomon deb aytolmayman, chunki aytganimdek esimdan ham chiqib ketadi. Uni ko'rganligimni bilaman. Shunaqa endi yoqadi. Kinematograf menga shu bolaligimdan yoqadi. Shunga o'tda ham bu yaxshi bu yomon deb unaqa ajratib aniq qilmayman. Umumiyda potrебительman, yaxshi potrебительman. Bo'ldi zo'r. Bu savolni misol uchun tomoshabinlarga oddiy tuyulishi mumkin, lekin men shuni aytmoqchimanki, bu nima deydi? Rahbar odam, hayotida ko'p narsaga erishgan odam ko'radigan kinolari, ko'radigan seriallari va o'qiydigan kitoblari ko'pchilik o'qiydiganlardan, ko'radiganlardan farq qiladi-da. O'shaning uchun men shu oddiy tuyulsa ham shu savollarni beraman va keyingi savolim mana o'zingiz bilan bog'liq. Shaxsan mana sizning hobbilaringiz qanaqa hozir va oldin yoshlik paytingizda qanaqa bo'lgan? Endi transformatsiyadan o'tadi odam baribir. Mana aytganimdek, shu hozir qilayotgan ishimizga bo'lgan bizani anaqamiz, nima deydi, qiziqishimiz, shu hozir atto tashkilotdan kelib chiqayotgan bo'lsam, ko'p narsani chetga surib qo'yganman. Qiziqmagandan emas, просто banal vaqt ajratishga imkoniyat bo'lmagandan shu darajada har kuni yangi впечатлениялар olamiz va qilayotgan ishimizda. Misol uchun transport yo'nalishi o'zgacha, bundan boshqa bu yoqda hali aytganimdek shu urban anaqa smart urban qilishi orqasidan yangidan yangi loyihalar, yangidan yangi partnyorstvolar bilan ovora bo'lib, mani asosiy hobbim ham ishim bo'lib qolganda hozirgi paytda g'alati banalni eshitilishi mumkin, lekin haqiqat oxirgi 5 yilligimizni mana shu бурный деятельность bo'layotgani в хорошем смысле этого слова. Haqiqatan har kuni yangi narsa bilan stalkivаться qilayotgan zerikmaymiz ish o'zi bilan. Mani asosiy hobbim ham, asosiy nima deydi, passion deydi-ku, o'shaning ham ishim bo'lib qolgan hozirgi paytda. O'zi men ham yaxshigina ludamanman, ancha qaytib qolganman bu narsadan. Yoshlikni asosiy qismi desa ham bo'ladi. O'sha kompyuter o'yinlari, pristavka o'yinlari bilan bog'liq bo'lgan. Ko'p qiziqishim shu narsaga bog'liq edi. Aktivno shaxmat bilan shug'ullanardim.
yoshligimda. Unaqa sport jinnisi bo'lmaganman. Hozir lekin уже kelyapti, sezyapman bu narsa ochiladi o'zimda yaqinda. Yosh o'tishi, odam o'zini sog'lig'iga qarash kerakli bo'lgan taraflari bilan. Menimcha shu ближайшее время shu sport bitta yo'nalish tanlansa kerak. Bilmadim, hozir o'zimga yoqadigan bir mashg'ulot tanlamasam odam o'zini sog'lig'iga qarash kerak bo'ladigan momentlar ham paydo bo'lyapti. Unaqa aktivniy hobbim yo'q lekin hozir. Oldin shu o'yin o'ynashga rosa qiziqardim. Uzoq yillar o'ynaganman. Undan ham butkul kesib tashlamasa qaytib kirib ketish anaqasi kuchli, shuning uchun sablazm kuchli. Umuman o'ynamaslikka harakat qilaman hozir. Shu butun proyeksiya, butun anaqa fokus qilayotgan loyihalarimizda. Ishim men hobbim hozir. Hozir bizda savollarimiz ichida shunaqa savol borki, siz hozir bizga, ya'ni tomoshabinlarga shu bitta siringizni o'ylasangizda hayotingizdagi, bu siringizni hozir bizga aytsangizda va bu aytganingizda уже sizga zarar keltirmasa, shunaqasi bormi? Endi men yaqindan taniganlar, даже na уровне kolleg taniganlar ham biladi. Unaqa tabiatan ochiq insonman. Unaqa sirlarim ham bo'lmasa kerak deb o'ylayman, chunki o'ylagan narsamni gapiraman. Primoy gapiraman, bekitmayman, o'zimga zarar bo'lsa ham gapiraman. Nimaga? Chunki mayli sir sifatida qaraydigan bo'lsa, yosh bolalikda bo'ladigan narsa, shu bola aytadi, bitta aybim bor shu. Boyda shu yolg'on gapirib turaman deydi-yu. Oqibatlarini ko'p ko'rganman. Yon atrofimda ham, o'zimda ham yolg'on yomon ko'raman. Chunki bir xilda shu maktabda, ayniqsa shu maktabda o'qib yurgan paytlarim, maktab bitirgan paytlarim, o'shani переходный возраст paytida improvizatsiya kuchli bo'lgan. Любой narsani любойchasiga to'g'rilab borib aldaveradigan bolalikda shunaqa bo'lgan. Bolalikda emas, endi o'smirlik vaqtimda. Uni oqibatlari yaxshi bo'lmagan o'zim uchun. O'shanga mana shu narsani последствияsi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar odam to'g'ri so'z bo'lishi kerakligini o'zim bilgan odamlarga ham, yaqinlarimga ham tavsiya qilaman. Shu narsadan qaytarishga harakat qilaman odamlarni. Mana shu naверное ramkadan tashqariga chiqib ketadigan darajada o'smirlikgacha bo'lgan davrimda aldoqchi bo'lib bo'lganman. Mana shu narimcha hech kimga yetmagan sirim bo'lsa kerak. U yomonligini to'laqonli qabul qilaman. O'pitimda hech qaysi yolg'on uzoq yashamasligini o'zim ko'rganman. Yolg'on qancha uzoq yashasa, shuncha qattiq kontreffekt bo'ladi-da. O'ziga qaytib keladi zarbasi. Mana shu narsalardan o'zimga to'g'ri saboq olganman deb o'ylayman hayotim mobaynida. Rahmat. Bu juda ham ibratli so'z aytdingiz hozir. Buni mulohaza qilinglar tomoshabinlar, agar sizlarda ham shunaqa odat bo'lsa hozir mana qaytaryaptilar. Men ham tavsiya qilaman, shu rostgo'y bo'lishni, iloji boricha aldamaslikni tavsiya qilaman. Keyingi savolimizni mana o'sha yakunlanishiga yaqinlashib kelib qoldik. Mana bizda odatimizda bordi. Loyihamizda mana bizning shu ishtirokchimizni tomoshabinlardan ko'p kommentariy yozishadi va shu kommentariyalarning orasida bittasini tanlab olamiz. Shunga shu ishtirokchimiz bitta sovg'a beradilar. U xoh biznes zavtrak bo'lsin, xoh qanaqadir sevgan kitobingiz bo'lsin, xoh boshqa narsa bo'lsin, shu nima sovg'a bera olasiz? Bitta dona. Beramiz, yaxshi sovg'a qilib beramiz. Esdaligiga bizani eslatib turadigan, o'sha Atoto kompaniyasini eslatib turadigan yaxshi naborlarimiz bor. Shunaqa nabor qilib beramiz. Chiroyli nabor qilib beramiz. Endi kommentariy qaysi yo'nalishda bo'lishi kerak bilmayman, lekin uni siz tanlaysizmi? Mana shu kommentariy yaxshi deb. Vaqtingiz bo'lsa, o'zingiz tanlaganingiz yaxshi. Biroz ko'pchilik aytadi, "Mani vaqtim yo'q, o'zingiz tanlab bering" deydi. O'zingiz tanlasangiz, u nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Endi mayli, u anaqadan tashqariga chiqingizda traditsiyadan o'zingiz bemalol tanlasangiz bo'ladi. Prosta nima haqida kommentariy bo'lishi kerakki, bu qanaqa konkursmi nima bu shutini aniq sal
tushunganim yo'q. Mayli, chiroyli shu Atotoni identikasidan kelib chiqqan naborlarimiz bor. Shu chiroyli nabor sovg'a qilib beramiz. Estaligiga qoladigan, yoqadigan bo'ladi. Did bilan tanlangan направленияmiz bor. Отдельный shu narsa bilan shug'ullangan odamlarimiz bor. Chiroyli qilib qiladi. Esda qoladigan narsa bo'ladi. Bo'ldi. Buni mana shu ishxonaga kelib olib ketishsa bo'ladi, sizlarning ishxonaga kelib. Yutgan odam. Unisini farqi yo'q. U ko'rishib ham, gaplashib ham berib yuborishadi. Bolalar tanlab bo'ldi, mana bunaqa tanlov qildik desangiz, o'yiz orqali ham qo'rsak bo'ladi. Bo'ldi. Hurmatli tomoshabinlar, mana eshitdinglar, nabor qilib berar ekanlar, Davron aka. Kommentariy yozinglar обязательно. Bir haftadan keyin mana выпускimiz chiqadi. Bir haftadan keyin biz g'olibni e'lon qilamiz. Обязательно o'tda sizlar kontakt qoldiringlar, ili telefon nomeringlar, ili Instagram, Telegram akkauntinglar. Agar qoldirmasanglar, biz sizlarni g'olib deb e'lon qila olmaymiz, chunki sizlar bilan bog'lanish imkoniyati bo'lmaydi. Shuning uchun bog'lanishimiz uchun обязательно o'sha Telegram yoki Instagram akkauntinglarni yozib qoldiringlar. Xo'p, tadbirimizga, intervyumizga shu yakun yasashdan oldin yana bitta yakunlovchi savolim. Shioringiz qanaqa sizni, Davron aka, hayotda? Endi hech narsani bir oldindan katta qilib reja qilmayman. Ko'proq qadriyatlarimdan kelib chiqqan holda tavakkal qilib yashayman hayotda. G'alati eshitilishi mumkin. Kimdir plan A, plan B, plan C qiladi-yu. Men faqat plan A qilaman. Zo'r. Chunki plan B bo'ladigan bo'lsa, plan A o'xshamaydi. Meni hayotimda, praktikamda shunaqa. Bu bo'lmasa-chi, u bo'lsa-chi, bu bo'lmasa-chi, bu bo'lmasa-chi, bo'lmasa keyin o'ylashni boshlayman. Faqat ikkita qadam oldinda, uchta qadam oldinda men sal boshqacharoq yashayman. Shunga наличие плана A, наличие плана B убивает план A. Menda shunaqa. Nafaqat sizda, Arnold Schwarzeneggerda ham shunaqa. Men bir kuzatgan edim gaplaridan bittasida, men plan B qilmayman, faqat A qilaman, bo'ldi, ketdi. Shunaqa gubernator bo'lganman, shu hokim bo'lganman. Men hokim bo'lish niyatim yo'q-ku. Просто praktikamdan kelib chiqib, hayotiy tajribamdan kelib chiqib, meni hayotimda shu yaqinroq menga. Shunaqa tarzda hayot kechirish yaqinroq. U bo'lmasa buni qilaman degan narsa bilan yashamayman. Zo'r, katta rahmat. Mana endi intervyumiz so'ngida shu tomoshabinlarimizga o'zingizni yaxshi tilaklaringizni bildirib bersangiz. Jamoat transportidan foydalaninglar. Hissiylarni qo'shinglar. Hozir mana aktiv ketyapti. Ko'p joyda mana ekologik jihatdan mana o'tgan yil yakuni, bu yil boshi bizda ko'p mana shu masalalarda hammamiz shu ijtimoiy tarmoqlarda ham ko'ryapmiz. Odam o'zini hissasini 0.01% ga bo'lsa ham qo'shadigan narsalardan bittasi shu imkon doirasidan kelib chiqqanda shaxsiy avtomashinadan kamroq foydalanish. Keyin foydalanish madaniyati ham bor. To'g'ri foydalanishimiz kerak hamma narsadan. Bular hammasi resurs. Bular resurslar g'oyibdan kelib qolgani yo'q. O'sha hammamiz to'laydigan, hammamizdan olinadigan soliqlardan kelib chiqadi. Soliqlarimizni to'g'ri yo'nalishda bo'lishi uchun unga qo'shimcha o'zimizdan tegadigan foydamiz shu soliqlar ketayotgan yo'nalishlarda направленияларga aktiv гражданский pozitsiya bilan aniq qilishimizni, yo'nalishimizni, qarashimizni shunga. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, hamma o'zini qadriyatiga sodiq qolgan holda hayotiga qo'ygan ezgu maqsad niyatlariga yetib yurishini tilayman. Rahmat. Davron aka, mana ham tilak bildirmoqchi edim. Mana sizga sog'lik, oilangizga tinchlik, xotirjamlik va shu boshqarib turgan jamoangizga ulkan muvaffaqiyatlar tilayman. Kattakon rahmat aka. Sizga rahmat. Salomat bo'ling.